Diqqat! O'zgidromet agentligi O'zbekiston fuqarolariga O'zbekistonda bahorning ilk kunlarida bo'ladigan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Ob-havo keskin o'zgaradimi? Yomg'ir to'xtamasdan yog'adimi? Barchasini videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olasiz. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, O'zbekistonda 2, 3 va 4 mart kunlari kuzatiladigan ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Unga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 2-4 martda yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 2 martda 0,5 daraja sovuq, 3-4 martda 3 daraja sovuq. Kunduzi 2-3 martda 2-7 daraja iliq, 4 martda 6-11 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Harorat kechasi 2-3 martda 7-12 daraja iliq, 4 martda 10-15 daraja iliq. Navoiy viloyati shimolida kechasi 2 martda 0,5 daraja sovuq, 3-4 martda 3 daraja sovuq, kunduzi 2-3 martda 2-7 daraja iliq, 4 martda 6-11 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. 2-3 martda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Harorat 2 martda kechasi 3-8 daraja iliq, kunduzi 9-14 daraja iliq. 3 martda kechasi 1-6 daraja iliq, kunduzi 7-12 daraja iliq. 4 martda kechasi 1-6 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo harorati o'zgaruvchan bo'ladi. 2-3 martda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Harorat 2 martda kechasi 5-10 daraja, kunduzi 10-15 daraja iliq. 3 martda kechasi 2-7 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq. 4 martda kechasi 2-7, kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. 2-3 martda ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Harorat kechasi 1-6 daraja iliq, faqat 2 martda 3-8 daraja iliq, kunduzi 2 va 4 martda 10-15 daraja iliq, 3 martda 8-13 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir va qor yog'adi. Ba'zi joylarga tuman tushadi. Harorat kechasi 2-4 martda 3 daraja sovuq, kunduzi 3 martda kechasi 2-7 daraja iliq, 4 martda 0,5 daraja iliq bo'ladi, deyiladi xabarda.